Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, hurmatli O'zbekiston ahli. Sherzod akamning fermasida nimalar bo'lyapti yurtdoshlar, tomosha qilinglar. Voy boy, mana barakalari tomosha qilinglar, klientlarni qaranglar. Bugun 20-iyun, haftaning shanba kuni. Yurtdoshlar, mana mollarimiz. Voy joning sog' bo'linglar. Birinchi qoringa yetuk bo'g'ozlar. Suhbat jarayonini olamiz. Mana buni qarang. Voy joning sog' bo'lgur. Anaki. So'skada ham beradi. Buni so'skada bergan ekan-da, jiyoda. Egasi so'skada berganmi? Biz endi qo'yib o'rgatdik. So'skada bergan. Nega yuzdan bu soat Nechinchi qoringa Sharob aka bu? birinchi Qorin. Suti nechta chiqadi xohlasa? buni suti 15-16 taga. 20 toshi. Asabika. Buniki Shvedniki. 26 ta sut beradi. 25-26 ta. Bunisichi? Buni sutini Niyoz aka ma'lum qancha? Buni 20 taga olaversin. 20 taga. 20 ta pul. 20 ta bo'lmasa ham 15 ta 16 ta ketadi. Ya 15-16 taga ketaversin. 20 ta javob deyap, 15-16 taga ketaversin deb. Mana yurtdoshlar sifatini tomosha qilinglar. Ay joning sog' bo'lgur. Yelin nima deyapti buni? To'qollarimi? Lekin mollar ko'p. Kevorasizlar yurtdoshlar. Joning sog' bo'lgurlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, kevorasizlar yurtdoshlar. 93lik 4 2 3 5 sherzda kam nomerlari. Aloqaga chiqaverasizlar. Assalomu alaykum Sherzod aka. Charchamayapsizmi? Zo'r, xudoga shukr. Nimalar bo'lib ketdi bugun, Ha joningdan. Bu nechinchi qoringa Sherzod aka? 3-qoring, ha? Qarobchi onasini. Doktorga o'shalar joyida qotib tekshirib bering. Ana doktorlari bilan kelgan. Ana o'sha tilizor. Bo'g'oz yoki bo'g'ozmas bilish uchun doktorlar bilan kelgan. Aloqaga chiqaverasizlar yurtdoshlar. 93lik 4 2 3 5 Sherzod aka o'zlarining nomerlari bo'ladi.